Assalomu alaykum, Uzbloq YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Quvonchbek. Ekraningizda ko'rib turgan xonadon O'zbekiston Respublikasida yagona hisoblanadi. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida qurilgan 724 sotikdan iborat 7 xonali xonadon juda ham go'zal qilib ta'mirlangan, sotish uchun qurilmagan, o'zlari uchun qurishgan, pishiq-pishiq bo'lgan eng sifatli materiallardan foydalanilgan. Biz hozir mahalla tarafida turibmiz. Mahalladan xonadonning ichiga kirib kelganimizda umuman shart-sharoitlar o'zgarib ketadi. Ko'rib turganingizdek boshqa tabiat, boshqa dunyoga tushib qolganday bo'lasiz. Juda ham go'zal xonadon ko'rib turganingizdek. Bir tarafida inshootlar joylashgan, bir tarafida esa mana shunaqangi ariq oqib o'tgan. Bunisiga nima deysiz? O'rdaklar suzib yuribdi. Baliq ovlasangiz bo'ladi. Juda ham havosi toza bo'lgan joylar. Xonadonda ko'p yillardan beri o'sib kelayotgan mana shunaqangi yashil zonalari bor, fontanchiklari bor ko'rib turganingizdek va mana shunaqangi ajoyib bo'lgan bassenlari ham bor. Yozgi paytlari juda ham dam olish uchun qulay va qishi bilan mana shu xonadonda yashashingiz mumkin, hamma shart-sharoitlari bor. Bu esa yozgi kuxnyasi bo'ladi. Bu yerda tandirdan tortib o'choq, mangal, hamma shart-sharoitlari bor va juda ham sifatli bo'lgan qimmat materiallardan mana shu yozgi kuxnya ham ta'mirlab qo'yilgan. Endi esa xonadonning ichiga kiramiz va birinchi qavatda joylashgan mana shu xol qismidamiz va bu yerda oshxona joylashgan. Juda ham go'zal did bilan bezatilgan oshxona. Mana shu joyda o'tirib ovqatlanib, o'zingizni bahridilingizni ochib, oila a'zolaringiz bilan ko'ngil xotirjamlikda mana shu xonadonda yashashingiz mumkin. Xonadonning narxi qimmat emas. Birinchi qavatda undan tashqari mana shunaqangi bitta yotoqxona bor. Bu kattalar yotoqxonasi o'rnida ishlatsangiz bo'ladi va mehmonlar yotoqxonasi o'rnida ham ishlatsangiz bo'ladi. Hamma shart-sharoitlari bor ko'rib turganingizdek, birinchi qavatning o'zida bir qancha dam olish zonalari ham bor. Bu dam olish zonalarining biri bu mana shunaqangi kattakon bo'lgan dumaloq shaklda qilingan ruchnoy qilingan jacuzzi hisoblanadi. Bu esa turk hammomi. Mana shunaqangi turk hammomlari bor. Juda ham go'zal xonadan ko'rib turganingizdek, narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, 270 ming dollar. Bundan tashqari birinchi qavatda bitta bolalar yotoqxonasi ham bor. Bolalar yotoqxonasining o'zining alohida sanozil xonalari ham bor. Mana shu bolalar yotoqxonasini siz kattalar yotoqxonasiga o'zgartirishingiz mumkin, ya'ni yoshi katta insonlar ikkinchi qavatga ko'tarilishga qiynaladigan bo'lsa, mana shu birinchi qavatdagi xonani kattalarga ajratsangiz bo'ladi. Alohida o'zining sanozil xonalari ham mavjud. Endi esa birinchi qavatdan ikkinchi qavatga ko'tarilamiz va u yerdagi sharoitlarni ham ko'rsatamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilishimiz bilan yana xol qismiga duch kelamiz. Bu damashna kinoteatr dam olish zonasi. Bu ikkinchi qavatda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, juda ham qimmat bo'lgan mebellar o'rnatib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek va mana shu xonadonning mahallaga qaragan derazalari ham bor, undan tashqari balkonchiklari ham bor, ya'ni hovliga qaragan balkon qismlari ham bor. Patologlari ham juda ham go'zal qilib bezatib qo'yilgan. Mana shunaqangi damashni kinoteatr xonasi bu. Chet elda ishlab chiqarilgan, qimmat bo'lgan, sifatli mana shunaqangi mebellar o'rnatilgan. Bu esa balkon qismi bo'ladi. Juda ham go'zal tabiati. Nima deysiz bunaqasiga? Endi esa ikkinchi qavatdagi kattalar yotoqxonasini ko'rsatamiz. Juda ham go'zal did bilan bezatilgan, ixchamgina hamma sharoitlari bor, hovliga qaragan derazalari bor, undan tashqari o'zining alohida sanozil xonasi ham mavjud. Bu esa o'zining alohida sanozil xonasi bo'ladi. Endi esa ikkinchi qavatda joylashgan mehmonxonaga kirib kelmoqdamiz. Juda ham katta va go'zal holatda keltirib qo'yilgan mehmonxona ko'rib turganingizdek. Xonadon sizga ma'qul kelmoqda degan umiddaman. Like tugmalarini bosib qo'yasizlar, O'zblog kanaliga obuna bo'ling. Bizda bundan-da sifatli uylarni yana chiqarib borishga harakat qilamiz. Endi esa xonadondagi garderob xonasiga kirib kelmoqdamiz. Aytib o'tganimizdek, xonadon egalari bu yerda xonalarning soniga ko'paytirishga qiziqmagan. O'zlari yashab kelganligi uchun o'zlariga sifatli bo'lgan shart-sharoitlarni tanlashgan. Garderob ham mana shu xonadonga mos. Xonadon sizga ma'qul keldigan umiddamiz. Uy egalariga mana shu tik ekranda ko'rsatilgan telefonlar orqali bog'langanlar va mana shu xonadonni sotib olishingiz mumkin bo'ladi.
Sizler bilan UzBlock YouTube kanalı ve Kamina Quanchbek bo'ldi. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr.